Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali. Xulosa qilaman do'stlar, bugun 21-iyul kuni Qo'qon bozori, ya'ni mashina bozorida bo'ldik. Qo'qonda Matiz labolarni mashinalar narxlarini syomkasini qilib keldik akajonlar. Bittadan videorolikimizdan oxirigacha ko'rasizlar, qarish 4000 ga, 3000 ga, 5000 ga, 7000 ga, 8000 dollarga mashinalar bor ekan akalar. Bemalol nima qilasizlar? Videorolikni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab podpiska qilasizlar. Bu bizning birinchi videomiz bo'lganligi uchun kamchiliklar, xatoliklar va albatta bugun qattiq shamol bo'ldi. Ovozlarga uzr so'rab qolamiz. Qanday bo'lsa, hammaga priyatniy prosmotr va ko'ngilli prosmotrlar tilab qolamiz akalar. Lag esa chiqmasin. Montaj tayyor. Agon. Demak do'stlar, mana bugun Qo'qon bozorida kecha xabaringizlar bor, labo, damazni labo qilgizgan akalarimizni boshlanadan olib chiqib nima qilgandik. Bugun zavodskiy labolarni ko'rib qoldik. Bugun shu damazlar sizlarga senalar narxlarini videorolik qilamiz akajonlarim. Akalarim, bu o'zi 8.5 ming deyshapti, egasi kim edi? Sizdanmi aka? Nech pul bo'lyapti aka bu? Nechinchi yil? 2019 sentyabrda chiqqan narxi? 8.5 ming deyilyapti. Kraska miraska yo'q. Toza. Telefon nomerlar nima qilsak bo'laveradi? Aytavering. 91lik 99'lik 107 31 30 bo'ldi aka. Bu 10 metan petan hamma yoz o'ydi akajon. Nechta bor laboda aka? Bittami? Shu bitta xolosmi? Shu xolos. Shu xolos. Ko'rasizlar akajonlar, ashi salon, ideal salapan, malapan. Bizniki birinchi video obzorimiz akajonlar, xafa bo'lmaysizlar. Mana ko'rasizlar, ideal. Hamma yoq yaxshi, rushnoy, nima yaxshi. Aka, bu nechta tonna yuklaymiz endi bunda? Yozgani 550 kilo. 550 kilo. Ha, bunga qonun amalga nima qilarmidik biz, ha? Undan ko'proqqa bosamizda. 2019 yil 8.5 ming, agar nechta ishdi kami bo'laveradi, ha? Bor dedik, yashadi. Assalomu alaykum, sizdanmi aka? Nech pul bo'ladi aka bu? 9000 kabi. 9000, nechinchi yil? 2014 koreyski. 2014 koreyski. Metali bor, metali bor, metal bor, kondisioner bor. Ha. Kraska, miraska, bunani o'zi. Ha, bu o'zi zavodskiy bu, ha? Koreyski. Koreyski variant. Metan, propan ham yo'q bor. Kondisioner ham bor. Kondisioner bor. Nech bildingiz? 9000. 9000 kami bo'ladi. Ha, bu bozor bayonot berdim. 8.44. Ha. Telefon nomer 90'lık. 90'lık. 141. 141. 0754. 04. 07. 54. 54. Şu bu nomerlere bir bana telefon koydum. Aklı şu orada. Gel aramız. Buyurun. Uzmasına olur öyle. Neçinci yıl hake? 17-18. 17-18. Ne, neç bildi yaş bunu? 7000 yaptı. Kraskalar şey. Toza. Çotki, soşni. Bo'ldi aka. Propan, gaz, pas, o'sha haqida ham ma'lumot beraveras. Benzinga ham, gazga ham yuradi. Metanga ham, gazga ham yuradi. Nechi bildingiz? 7000 kami bor. 7000 kami bor, ozgina. Nechinchi yil? 17-18. 17-18. Endi bittasini tanlang endi. 17-ning oxiri. 17-ning oxiri bo'ldi. 18 da boshlanishi 17-ning oxiri ekan. Demak, do'stlar, ko'rasizlar, 7000 dollar dedi nimasi bor? Telefon nomerlar 91. 91 lik. 140. 140. 293. 293. Bu gap boshimga emas. Bemalol telefon qilishaveramiz. Probeklarichi akajon buni. 90 ming yurgan. 90 ming. Bu gap boshim toza. O'ziniki. O'ziniki. Akamizga mushit qilmiz do'stlar. Cho'chqacha damasmi endi bu? Shunaqa damas ko'rdik mana. Rustam, Rustam, Rustam Ali. Bo'yam bor, bitta labo'yam qo'ydim kecha. Damazda yasa. Ha, zavodskiy bo'lsa chiqadi. Bugun chiqadi soat 5 ga. Assalomu alaykum aka. Mumkinmi akajonim? Yaxshimisiz? Keng endi jiddiy mashinangizni kuzatilgan akalarimizga xudo xolasi nima qilamiz? Hech pul bo'layotgan aka bu. Qancha? 5000. 5000. O, 5000. Nechinchi yil aka? 2010 yil. 2010 yil. Metan, gaz, propan. Metan. Metan. Probek. Probek 205000 bo'lgan. 205000. Yo'q. Kraska. Kraska 30% bor. 30% bor. Lekin butun detal almashmagan. Detal almashmagan. Bo'ldi. Yurishlari normal zakot.
motor yaxshi. Motor yaxshi. Mazda yemi. Mazda yemi. Qarob yaxshi. Ovoz patrulmasi bilan bo'lsa yaxshi ovoz yo'q. Bo'ldi. Gap boshqa. Telefon nomerini aytasizlarmi? 90lik. 90lik. 305. 305. 0880. 0880. Bemalol telefon qilaveramiz, akalarim. Gap yo'q. Jiddiy abzor qilib olamiz, akalar. Bizda anaqasi yo'q, akalar. Motorni ochib, bu qilib, mana men aytib, unaqa ekan deymizmi? Shuni sizlarga video qilib, chiroyli tasvirda ko'rsatib qo'ya qolamiz. Bo'ldimi? Zakordi. Ketdik. Bo'lmasa keyingisini boshlaveramiz. Bu davazimiz kim? Avval akam shu yerda ekan. Bu bular baraka qilishayotgan qo'yaveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tushimsiz? Ha, ha. Assalomu alaykum. Davo yaxshimisiz? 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 Sotilyaptimi aka bu? Ha. Nech pul bo'layotgan? 5300. 5300 nechinchi yil? 2012. 2012 yil. Metan gaz propan. Metan? Metan. Ha. Metan. Qancha yurdi endi to'g'ri? 323000. O'ziniki. O'ziniki. Bo'ldi. Halol, fakt beraver. Gap boshlanmas. Kraska? Kraska 20 poyiz bor. Ag'ida mayda chuda petnolar. Petno, metnolar, 20% kraskasi bor. Bozor qancha qildi? Bozor endi har xil. Biri 4700, biri 4800 shunaqa. Qancha bu sotsak qanchaga niyat bo'lsa nima qilingda bizni kuzatirgan do'stlar. Pul naq bo'lsa, ha. Mashinani mos karobga motorlari yangiga javob beradi. 5000 ga berib yuboramiz. 5000 ga beradi. Nomerni ayting. Nomer 570 90lik. 90lik 570 1864. 1864. Rahmat. Assalomu alaykum. Ya, o'yiningizni buzdimmi, to'g'ri? Yo'q, memnunman. Yaxshimisiz, siymisiz, omonsiz. Mashina sizdami? Ha. Sotilyaptimi? Ha, sotilyapti. Qancha bo'layotgan aka? Buni 5000dan o'tib beramiz. 5000dan o'tib beriladi. Nechinchi yil? Bu 2006-yil. 2006 yil. Ha. Nechi pul qildi bozor? Endi bozor endi qilib bo'lishar? Ha, hali bo'lishgani yo'q, ha. Ha. Ay, yaxshi. Nechinchi yil dedingiz? 2006 yil. Kraskalari Kraska, polni kraska. Polni kraska. Hamma yaxshi, choklar joy-joyda, germetiklar hammasi yaxshi. Zinat. Qanday boshqaruvga yaxshi. Hamma yo'q, yaxshi. Metan. Ha, metan. Metan. Holati yaxshi do'stlar, mana videorolikimizni ko'rib turibsizlar, holati yaxshi. Sizlar bu balonlar yangi qo'yilgan. Ha, balonlar yaxshi. Balonlar yaxshi, yangi qo'yilgan. Yumshoq balon. Telefon nomerini aytamizmi bo'lsa? 97lik. 97lik. 230 230 4177 4177 bo'ldi, rahmat. Yo, aytildi, yozyapti o'zi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tushimiz aka, omonmisiz? Sotilyapsizmi aka? Qancha deyapsiz aka buni? 5300. 5300 nechinchi yil? 2008-yil. Kraskalarchi? Kraskalarchi qanaqa? Qanatda. Arqa kaput. Ha, bo'ldi, ja, strashni ketmagan. Bo'ldi. 5300 kam bo'ladi-da buni, ha? Metan. Metan. Metan, benzin, iloji yo'q. Probeklari chi aka? Probek nimasi? Hali yurganida. Kilometr. 387 yurgan. Nomerni aytamizmi? 640. 90likmi? Ha. 97lik 500 bor. Ha, 97lik 500 bir. 97 90. 97 91. 91. Bo'ldi, rahmat aka. Ha, do'stlar, Damas ko'rasizlar, bemalol ushbu Damasni bemalol telefon qilib, nima qilsang bo'laveradi. Bu, mana bu yangisi bor ekanmi? Kimdan ekan? Sizdanmi aka? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz aka, qo'llab qo'ydik. Nechinchi yil aka? 2020. 2020, nechi pul bo'ladi? 18000 yurgan. 18000 yurgan. O, metan. 7000 so'rayapti, metan bor. Metan bor. Qancha so'rayapsiz? 7000. 7000. O, gap bo'lishi mumkin emas. Bu salapanchalar chiroyli, ichlari toza do'stlar, ko'rasizlar, maytibunchalar, ko'rasizlar, hamma yo'q joyida, ideal rollar ham o'ziniki. Kraska miraska yo'q, ha, xudoga. Kraska ozgina bor aka. Bormi u yangida, ha? Qo'ying. Tomni mashinada ozgina bor tepasida. Bir qarich tepasiga o'tgan mashinada bor bo'ldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ne strashno endi. Demak, arzonroq qilyapmizmi axir buni? Bozor.
Qancha qildi bozor akajon? 63 qildi bozor. 63 qildi. Ha, bo'ldi. Nomerlar aytamizmi bo'lsa? 94lik. 94lik. 493. 493. 0595. 0595 do'stlar. Mana shu nomerlarga bemalol telefon qilamiz. Akamizni xudo xolasa berib yuboramiz. 4.5 larga bo'lmaydi. Yo'q, aka. 20. O'zim ham ketardim akajon. Bo'ldi. 4.5 ga damas topa olmaymiz ekan do'stlar. Do'stlar, assalomu alaykum. Kimdan ekan? Chetdan. Chetdan aka? Sizdan mi akan? Kimdan akan bu? Aşkımız akan, siz akan ama olsun. Neç pul akan, neçinci yıl akan? 15. 2015 yıl pulu? 6200 diyelim. 6200? Prabege? Yürgen. 100 kuru. 200 kuru 6000. Miten, halatları? Yok ya. Yaşı, kreske? Kreske yok. Telefonu verdiğimiz mi? Mavin, belki de mahpolars. 91. 91'lik. 698. 51-75. 51-75. Böyle ki, gel başım. Başını bir mi olam? Neçinci yıl ekan? 13. yıl. 13. yıl. Neçin yıl ekan? 6000 soruyorsun. 6000, o. Koca salonlar ekan da. Ha, yaşı. 6000 soruyorsun. Kami var. Kami. Variant yok. Yok. Variant yok. Yaşı. Probekler kaç ekan? 135.000. 135.000. Yok, o da çıkardı. Zantirat kılamız hayda yaptı bize. Şapırlar bize. Şapırlar uzun. İgası bilen sıkıntı kılamız. Demek. Kami var, kelishtirib beriladi. Bo'ldi, gapimiz emas. Telefon nomeri aytding akajon. 99. Ha, 99lik. 561. 83. 87. 87. Bo'ldi, gapimiz. Nechinchi yil ekan akajon? 2018. Nech pul bo'ladi? 6.5 mingdan tushib beriladi. Probeglari? Probegi 87 ming yurgan. Kraskalar? Kraskalar içinde pitnosu var. Pitnolar. Arka tarafı pitno var. Bu da yapmasın gün olmaz. Bu da variant variantlarla lazım. Var mı? Telefon kılısa o da halası. Kelişen misin telefon kılısı? Telefon kılısa kelişin orada. Bir var. İtasımın nomerlerini? Ben 90'lı. 90'lı. 565. 565. 00. 00. 44. 44. Rahmet eken. Sağdan verirsiniz. Neçinci yıl eken? 2015. 2015 yıl eken dostlar. Nomerleri iyisi yok. Selamun aleyküm. Yaşın siz zamanınız. Neçinci yıl eken geçen? 98 yıl. Neç bir böyle yaptı? 3.5. 3.5. 3.5'ye kâmi bu. Ne yapsak bu olur abi. Kesek bu olur. Matur hem yok değil. Miten. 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 Tortala balon yenge. Telefon numarayla ite oramız mı? 92, 92, 92. Bu da güzel ama. Ha dostlar. Ha, bir şey kâmi var. Kesti bir şey. Labo. Yaman labo egasi yo'q do'stlar. Kengay. Kelinglar. Ha, siz ham assalomu alaykum. Kasmasiga. Labo o'z zavodchi ko'ymaki yo? Zavodchi ko'y. Nech pul bo'lyapti? Nech pul deyapti? 5000 baho deyapti zaka. 5000 baho aytilyapti. Nechinchi yil? 99 zaka. 99-chi yil. 5000 baho aytilyapti. Metanda? Metanda ham yo'q. Chotga tortishlar tuzuk. Demak, 1.5 tonna olsak, tort ketadi. Shingillatib. Ha, bo'ldi. Nomerni aytamizmi? 506-49 aka. 90 likmi qanday? Bo'ldi aka, gap qo'shib. Telefon qilsangiz, do'stlarimiz xolos.